G'alati elat bu, g'alati el bu. Niyati bo'lakcha, amali mavhum. Bu eldan Buxoriy chiqishi mumkin, lekin g'ariblikda yashashga mahkum. G'alati elat bu, g'alat el bu. Tushunib bo'lmaydi asrorlarini, mashrabni osadi va orqasidan yig'lab o'qib yurar ash'orlarini. G'alati elat bu, g'alati el bu. Botini chirkinlik, zohiri sodda. O'tgan kunlarni yozgan o'g'lini bilmay otib qo'yar Yunusobodda. G'alati elat bu, g'alati el bu. Timsoh ko'z yoshidan bitmish lug'ati. Ibn Sinoniyu Ulug'begini o'zi tug'adi va o'zi bo'g'adi. G'alati elat bu, g'alati el bu. Tushunib bo'lmaydi sira ham aytsam, bir jarlik ko'raman yo'l oxirida, oldinga yur deydi orqaga qaytsam. G'alati elat bu, g'alati el bu. Buyuklik sharafdir, biroq o'y surmang, tag'in dardlarini eshitayin deb Boburni sira ham uyg'ota ko'rmang. Oh, salomat bo'ling.